O'lkamizda muhabbat fasli bahor. Bizda esa Kutilmagan vaqtda kutilgan insoningizga, kutilmagan qo'ng'iroqlar vaqti. kutilmagan qo'ng'iroqlar vaqti. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nargizaxon opamiz bilan bog'landikmi? Tamam. Salomatmisiz opajon? Oila a'zolar tinchmilar? Rahmat. Allohimning eng bir chiroyli va barakatli kunlarida tavallud ayyomini nishonlayotgan opajonimiz. Allohim tuningizni nurafshon, ko'nglingizni xotirjam, chehrangizni nurli qilsin. Tanangizni salomatlik, yuzingizni esa tabassum bezab tursin. Yaqinlaringiz baxtiga hamisha sog' va salomat bo'lib, mana shunday yoshlardan ko'pini ko'ring ilohim. Omon bo'lsin doim boshingiz. Oqmasin hech qachon ko'zdan yoshingiz. Ka'batulloh bo'lsin qadamgohingiz, dilingiz iymonni nuri ila to'lsin, shukrona kuningiz muborak bo'lsin deya ayni daqiqalarda siz bilan Urganch sovg'alari jamoasi kutilmagan qo'ng'iroq loyihasining eng sevimli boshlovchisi Ruxshona Bonu bo'lyapti. Opajon, mumkinmi birozga qimmatli vaqtingizni olsam? Alo. Bugun sizni Allohimizga banda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga suyukli ummat bo'lgan shukrona kuningiz bilan tabriklab, ajoyib qutlov maktubi kelib tushgan. Nima deb o'ylaysiz? Mana shu sirli maktub egasi qay bir yaqiningiz, qaysi bir mehribon insoningiz bo'lishi mumkin? Taxminingiz bormi? Yo'q, kimga o'ylaysiz? Bu inson sizni ko'kdagi quyoshim, dildagi bardoshim, eng yaqin dildoshim deya ta'rif berganlar. Mana shunday bir-biridan go'zal ta'riflar bilan sizni madh etgan inson kim bo'lishi mumkin? Bilmasam. Unda sizni ko'p kuttirmay o'zimiz ayta qolamiz. Sizni Allohimni menga bergan buyuk tuhfasi bo'lgan jon jigarim, opajonim deb sevib ardoqlovchi singlingiz Dilnozaxon opamiz, barcha yaqinlaringiz va qadrdonlaringiz, xususan otajoningiz Ozodbek, onajoningiz Anajon, singillaringiz Shahnozaxon, Rayhon, farzandlaringiz Asadbek, Nafisaxon hamda turmush o'rtog'ingiz Ilhom akalar nomidan sizni bugungi tavallud kuningiz bilan tabriklab qutlov maktubi yo'llabdilar. Rahmat. Maylimi, eng sevimli singlingizni dil izhorlarga to'la ushbu maktubini sizga o'qib eshittirsam. Mayli. Assalomu alaykum. Qalbimga yaqin bo'lgan, meni yerdagi jannatim, ko'kdagi malagim, gul-u rayhonim, jonim ichra jahonim, qadrdonim, mehribonim, mehri daryo opajonim. Bugun siz tug'ilgan kun, barchamiz uchun dunyoga nur sochgan va umid uyg'otgan sana. Opajonim, ushbu yangi yoshingiz sizga ulug'lik va beqiyos yutuqlar olib kelsin. Bugungi shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Sizga musaffo ranglarga to'lgan olamda eng shirin tilaklarni tilayman. Umringiz xayrli va barakatli bo'lsin. Hamisha bahor gullaridek ochilib, baxtlarga to'lib yashang. Allohim sizga hamisha dunyodagi eng baxtli onalar safidan o'rin qo'ygani rost bo'lsin. Gulgun yuzingizdan hech qachon tabassum arimasin. Baxt bilan dildosh, omad bilan sirdosh bo'lib, quvonch va shodlik ila hamnafas bo'lib yashang. Opajonim, mehribonim, men sizni juda ham yaxshi ko'raman, lekin buni o'zingizga hech ham ayta olmaganman. Opajon, sizni sog'insam bolaligimizdagi shirin xotiralarni eslab, baxtlarga to'lib ketaman. Men baxtliman, chunki meni har qanday vaziyatda qo'llab-quvvatlaguvchi sizningdek mehribon opam borlar. Meni baxtlar og'ushida allalagan opajonim, sizningdek mehribon va rahimdil, ibo hayoda tengi yo'q, aqlli, kamtarin opa bilan siylagan Allohimga hamd va sanolar bo'lsin. Umr yo'li ibratli bo'lgan opajonim, siz menga hayotda ibrat hamda ilhom manbai bo'ldingiz. Sizga o'xshamoqlik men uchun katta faxr va iftixordir. Dunyodagi eng yaxshi opa bitta bo'lsa, u ham bo'lsa mening opam deb doim faxrlanib yuraman. Malhamim halovatim, g'animatim jannatim, ishonganim davlatim yagonam siz opajon. Goh ranjitsam kechirgan,
qalbdangina o'chirgan, mehr suvin ichirgan yagonamsiz opajon deya sizga o'z dil izhorlari to'la tabrik maktubini biz orqali yetkazishni niyat qilgan Dilnozaxon opamizga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Singlingizni sizga bildirgan tilak va istaklari Allohim dargohida qabul bo'lsin ilohim. Nargizaxon opa ayni damda ijodiy jamoamiz tomonidan ushbu suhbatimiz yozib olinmoqda. Agar sizni ham singlingiz Dilnozaxon opaga va barcha yaqinlaringizga ezgu istaklaringiz bo'lsa, marhamat aytishingiz mumkin. Ular ham albatta sizni eshitishadi. Rahmat kattajon hammasini. Bizning Urganch sovg'alari ijodiy jamoamiz nomidan ham sizni shukrona kuningiz bilan yana bir bora chin dildan tabriklaymiz opajon. Oilangiz va yaqinlaringiz baxtiga hamisha sog' va salomat bo'ling ilohim. Rahmat, rahmat. Arziysiz opajon. Sizlar bilan kutilmagan qo'ng'iroq loyihasining eng sevimli boshlovchisi Ruxshona Bonu bo'ldi. Omon bo'ling azizlar. Ushbu chiroyli taronamiz ham sizlar uchun yangraydi. Taqdir bizni har tomonga olib ketdi. Sho'xligimiz ota uyda qolib ketdi. Tirnog'idan kim ayirar ayting etni. Yiroqmiz ammo yaqin ko'ngillarimiz. Ming xavotir uyg'onadi bitta jonda. Ko'risholmay qolsak agar har zamonda. Hech bo'lmasa gaplashamiz telefonda. Oqibatli go'zal opa singillarimiz. Singillarimiz, opa singillarimiz. Oqibatli go'zal opa singillarimiz. Singillarimiz, opa singillarimiz. G'ubori yo'q qorday opaq ko'ngillarimiz. Yo'qdir sira armonimiz. Shodliklarga to'la o'tdi har onimiz. Parvarishni qoyil qildi bog'bonimiz. Bitta bog'ni go'zal atir gullarimiz. Oshiqamiz bir-birimiz ko'rmoq uchun. Guringlashib mazza qilib kulmoq uchun. Bolalikni eslab mazza qilmoq uchun. Shunaqangi qalbi qaynoq jigarlarimiz. Singillarimiz, opa singillarimiz. Oqibatli go'zal opa singillarimiz.